Bismillahirrahmanirrahim. Arab tilida so'zlarni yozilishi o'zgacha va so'zlashuvda boshqacha usulda so'zlashiladi, xuddi boshqa tillardagi kabi. Tarjima qilishda, tarkib qilishda uning oxirgi harakati qanchalik muhim bo'lsa, so'zlashuvda shu oxirgi harakatlari o'qilmasligi bilan alohida ajralib turadi. Bugundan boshlab mana shuni sirlarini o'rganamiz. Birinchidan, arab tilida ism. Masalan, kitabun, kitabin bo'lsa, har doim so'zlashuvda kitab deb sukunli talaffuz qilamiz. Un in deb aytmaymiz. Yoki bo'lmasam al kitabu kitabi. Al kitabi bo'lsa al kitab deb sukunli qilamiz. Endi harakatlardan bittagina tanvin qoldi. Tanvinni to'liq o'qiymiz. Ahlan va sahlan. Masalan, kitob so'zini qo'yganimizda ham kitoban bo'lardi. Demak, fathali tanvin kelganda har doim to'liq talaffuz qilamiz. Yozuvda ham, o'qilishda ham. Eng oson usuli, eslab qolishi eng oson usuli ahlan va sahlan va marhaban bikum. Xush kelibsiz deb aytilganda to'liq aytilishi kerak. Keyingi qoida bu oxiri toy marbuta bilan tugallangan ism. Bu jarida tun bo'lsin, tan bo'lsin, tin bo'lsin. Doimo uni talaffuz qilishda jarida deb talaffuz qilamiz. Yoki masalan tilmi za tun tin tan bo'lishdan qat'i nazar tilmi za deb talaffuz qilamiz. Masalan al asa al asa ti za al asa ti za fil maktaba o'zi maktaba ti edi. Al-asatizatu fil maktabati yoziladi, lekin biz gaplashganimizda buni h qilib al-asatiza fil maktaba deb sukunli qilib xoni vaqf qilib talaffuz qilamiz. Fil maktaba al-asatiza fil maktaba deb talaffuz qilamiz. Ana endi bundan mustasno joyi bormi deyilsa, bor. Bunda agar toy marbutali ism izofa birikmasini hosil qilsa, masalan tarjamatu hayati tarjimai holim degan misolda tarjamat mudof hayati mudofun ilayh bo'lyapti. Shunda biz t'ni sukunli qilib t holatda tarjamat hayati tarjimai holim deb tarjima qilamiz. Talaffuzda tarjamat deb t'ni bildiramiz. Yoki bo'lmasam zawjatu rafiqi
do'stimning ayoli deganida shu yerda t-ni talaffuz qilamiz. Chunki izofa birikmasi bor. Agar deylik, mavsuf sifat bo'lganda ikkalasi bir xil, masalan jadidatun dan oldin jaridani qo'yaylik. Jaridatun jadidatun yangi gazeta dedik. Unda so'zlashuvda jarida jadida bo'ladi. Qara'tul yawm al jaridatal jadida. Agar qo'shib o'qisak ta o'qiladi, bo'lmasam ha qilib al jarida al jadida qilib ha qilib qisqa a bilan o'qiymiz. Izofa birikmasida t-ni talaffuz qilishni muhimligi, agar t-ni olib tashadigan bo'lsak, xudo asrasin bir do'stimni eri deb Yevropaga o'tib ketib qolamiz. Bunaqa deyish mumkin emas. Shu eshituvchi odam xuddi shu ma'noda tushunib qolishi ham mumkin. Shunaqa ehtimoli bor. Chunki masalan fe'lni bu ismni oldidan fe'l qo'ysak, unda bu maf'ul o'rnida keladigan bo'lsa, xuddi shu ma'no chiqib qolishi mumkin. Shuning uchun albatta izofa birikmasida mudofdagi toy marbuta o'qiladi. Ana endi izofa haqida gapirayotgandik, gaplashayotgan edik. Izofa birikmasida zamirga qo'shilsa, daftaruhu bo'lsa, biz daftaruh qilib talaffuz qilamiz. Agar zamir muannas bo'lsa, daftaruha, unda to'liq o'qiramiz. Buni muannas ekanligini bildirish uchun to'liq o'qiymiz. Daftaruha. Yoki bo'lmasam ikkita ism ketma-ket kelsa, daftaru tilmiz. Qoidamizga ko'ra oxirini sukunli qilamiz, lekin muzofni mana bu t-ga qo'shib daftaru tilmiz, daftarot tilmiz, daftari tilmiz deb talaffuz qilaveramiz. Endi nisbat yosi qo'shilgan ismlar. Arabiyun, masalan rusiyun, o'zbakiyun kabi ismlar bo'lsa, oxiridagi tanvinni ham tashdidni ham olib tashlaymiz. Arabi, rusi, o'zbaki, yabani deb oxiridagi bitta y-ni talaffuz qilsak bo'ldi. Arabcha, ruscha, o'zbekcha, yaponcha degani. Yoki sini desa xitoycha degan ma'no kelib chiqadi. Endi gap boshida alif lomli ism kelsa, al-amil deb al bilan o'qiymiz. Shu gap boshida kelgan alif lom aniqlik artikli har doim al bilan talaffuz qilinadi, agar undan oldin qo'shiladigan ism bo'lmasa. Masalan, al-amilur rusi. Rus ishchisi demoqchi bo'lsak, al-amilur deb qo'shib yuborsak bo'ladi. Yoki ra'aytu al-amilar rusi. Yoki bo'lmasam buni to'xtashimizga to'g'ri keladi. Ra'aytu al-amil ar-rusi deyishimizga to'g'ri keladi. Undan ko'ra ra'aytu al-amilar rusi deyish to'g'riroq bo'ladi.
u arab tilini bilgan odam tushunib ketaveradi. Eng muhim narsa ikkinchi odamga biz gapimizni tushuntira bilishimiz kerak. Ana endi birliklardan keyin ikkiliklarga o'tamiz. Ikkiliklarda kitabani ikkita kitob bo'lsa, kitaban deb oxirini cho'zib sukunli qilib qo'yaveramiz. Yoki ishtaroytu kitabayn. Bayni edi, bayn qilib sukun qilib qo'yaveramiz. Ikkita kitob sotib oldim. Ikkilik ismlarini hammasida xuddi shunday. Yoki bo'lmasam fe'lda ham. Masalan, al mualliman al mualliman yaktuban. İkkita muallim yozyapti. Al mualliman yaktuban qilib fe'lni ham sukunli qilib qo'yaveramiz. Ikkilikni bildirish uchun faqat alifni ozgina cho'zamiz. Yaktuban. Xo'p. Ana endi ko'plik qoldi. O'zbek tilida to'g'ri ko'plik deyiladi. Arab tilida jam, muzakkar, salimda masalan muallimun. Muallimuna yoziladi. Muallimun, mudarrisun, muhandisun qilib to'g'ri ko'pliklarni hammasini un bilan cho'zib nini sukunli qilamiz. Yoki bo'lmasam shu ismni nasb va jar holati qaratqich va tushum kelishigida kelsa ro'aytu muallimin. Yeni cho'zamiz, oxirini sukunli qilamiz. Ro'aytu muallimin. Marortu bi muallimin. Muallimlarni yonidan o'tdim desak muallimin qilib sukun qilaveramiz. Endi yana bitta xuddi shunday fe'l masalan deylik al muallimun yaktubun. Muallimlar yozyaptilar. Oxirini sukunli qilib al muallimun yaktubun. المؤلمون يجيئون المؤلمون يذهبون دب سكولي قلو رامز بزدا دمك جم مؤنس سالم قال ده يعني مؤنس نتغر كوبلغ مثلا المعلمات المدرسات. Bunda ham oxirini sukunli qilib al muallimat al mudarrisat as solihat qilib oxirini sukunli qilamiz. Demak yuqorida o'tilgan qoidalarga rioya qilib gaplashsak bizni gapimiz to'g'ri bo'ladi. Bu gap qanchalik to'g'ri noto'g'riligini bilmayman, lekin bizdan bittasi borib oxirgi harakatlarni hammasini qo'yib arab yurtida aytayotsa, u arab bu Qur'on o'qiyaptimi deb oxirida sadaqallohul azim degan ekan. Bu Qur'on o'qiyotgan bo'lsa kerak deb o'ylabdi. Shuning uchun, demak, so'zlashuvda hech qachon oxirgi harakatlarni aytmasdan so'zlashga yuqoridagi qoidalarga rioya qilib gaplashamiz.